Yozgan nechun bilolmadim ne tuyg'u bu bunchalar azobli taskin topmas ne ko'ngil bu dardlari alamli jonim ay bormanmi xayolimda bormanmi yuragimda bormanmi hayotingda jonim ay bormanmi xayolimda bormanmi yuragimda bormanmi hayotingda Marhamat. Mehmon, yuring. Bu mehmonxona o'zimizning akani mehmonxonasi. Bemalol dam olavering, xotirjam. Hisob-kitobni ketayotganda qilamiz. Xotirjam dam olib, hordiq chiqaraverasiz. O'zingizning uyingizdagidek. Qani kiring. Xonani ko'rsatib chiqaman. Kiring. Chaqirgan ekansiz? Ha, keling Baxtiyor aka. Mana bu hujjatlarni olib Sayfiddinga bering. Bunga imzo qo'ysin-da, detoksdan jo'natib yuborsin. Xo'p bo'ladi. Lekin Charos Samadovni buni boshqa odam bajarardi. Menga qarang. Siz nima? Meni buyrug'imni muhokama qilyapsizmi? Yo'q. Yoki menga qanaqa qilib ish qilishni o'rgatmoqchimisiz? O'zim nima qilayotganimni juda ham yaxshi bilaman. Ha, aytgandek, sizni kreditingiz yopilib, muammolaringiz hal bo'ldimi? Bo'ldi. Muammolaringizdan qutulgan bo'lsangiz, yana nimaga muammo keltirib chiqaryapsiz? Men buyruq beraman, siz bajarasiz. Shunda ikkalamizga ham yaxshi bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Kelishdikmi? Tushundim men sizni. Xo'p bo'ladi. Ha, aytgancha. 2 kundan keyin sizga yana premiya tushadi. Qo'shimchasiga. Rahmat sizga. Xursand bo'ldim. Bu oylikdan tashqari.
Rahmat. Baraka toping. Charos Samadovna, rahmat. Bo'shsiz. Xo'p, Mayli, boravering. qo'rqmang. Qarang, hozir urolmaydi Nodir aka. Uradi, ko'rasan, hozir 2 tane tushiradi. Ana, qarang, Ketdimi 200 dan? ketdi. Mana 200. Tushdi. Ko'rdingmi? Beshol. Endi bu gal omadingiz kelib qoldi-da aka. Ey, ichki hissiyotim aytadi menga. Men yanglishmayman, ukam. Qarab tur, hozir 3 talikni uradi. Xo'sh, ketdimi sizdan? 3 talikni bittada uradi, ko'rasan. Ketdimi? Uradi. Urolmaydi 3 talik. Ketdimi yana 200 dan? Ana, yeyapti. Mana yana 200. Urolmaydi. Qarang, urolmaydi baribir. Ko'rasan, hozir 3 talikni uradi. Ukam urolmaydi deyapman. Javob beraman. Kamida 2 talikni tushiradi, ko'rasiz. Tushirolmaydi. Ketdimi 200 dan? Ketdi. Ana, Men senga nima dedim? Qoyil. Basketbolli ishqibozimisiz deyman aka? Azart o'yinni hammasiga javob beraman. Gap yo'q. Bolalar, sizlarga havosim keldi. Qo'shilsam bo'ladimi? Qarshi emasmisizlar? Bemalol, keling aka, ko'ramiz birga. Ha. Xo'p, sizlar bu yerda o'tirib turinglar, men o'zim borib kelaman. Xo'p, O'tir. Omad xo'jayin. keling aka. Keling aka. O'tiring. Aha. Yaxshimisizlar? Assalomu alaykum. Qalaysiz? Ya yigitlar. Shu gapinglarni eshitib, qo'shilgim kelib qoldi-da. Qo'shilavering aka. Biz ham shinavandasimiz basketbolda. Mana shu saruvlar 5 minutdan keyin 10 ochko bilan oldinga chiqib ketadi. Javob. Aka, o'yinni ko'ryapsizmi? Hali birinchi bo'lim tugagani yo'q. Qanaqa qilib? Ketdimi? 200 dan. Ketdi, muammo yo'q. Ana bittasi. Ya aka, tushirib qo'ydi-yu. Ana ikkinchisini ham tushirdi. Bataringga la'nat. Siz qayerdan bilyapsiz hammasini? Kam. Bularni hammasini kitobini o'zim yozganman. O'ynashini ham. Gap yo'q, lekin sizga aka. Ana. Padaringga la'nat. Padaringga la'nat. Lapashanglar. Har bitta aytganingizda tushiryapti aka. Ha? Qani ukam menni sana. Ha, yana tiqib qo'ydi, ko'rdingmi? Ey. Mana aka. Yana o'ynaymizmi? Oxirigacha boramiz. Ha, bolalar. Qo'ymaysizlar. Sayfiddin, yaxshimisan? Baxtiyor aka. Charchamayapsanmi? Rahmat, o'zingizchi? Ha, mana bu shot fakturani imzolab, detoksdan chiqarib yuborishing kerak ekan. Nimaga men? Bilmadim. Rahbariyat shunaqa dedi. Bu ish qiladigan odamlar bor-ku. Bilmadim. Menga shu topshiriqni berishdi. Buni yurist ko'rganmi? Yurist ko'rgan. Hammasi tekshirilgan. O'zi kim aytdi? Charos Samadovna. Kim bo'lardi?
Xullas tushunding-a? Xo'p degin. Qo'yvoraver, savolni ko'paytirma. Bo'pti. Shoshmang. Agar mabodo nimadir bo'lsa, men sizni taniyman. Qo'rqma, men turibman. Qo'rqma. Qo'yaver. Negadir shubhali. Nodir aka, bo'ldi aka, yig'ishtiring shuni. Sen aralashurmakin. Bir pas jim turgin, men bilaman. Bilmasdan turib ish qilmayman, ukam. Nodirboy, mana 5000 ga ham tushib qo'ydingiz. Balki o'yinni shu joyda to'xtatarmiz. Yaxshi fikr. Men azartga berilsam, o'zimni to'xtata olmayman. Oxirigacha o'ynaymiz. Hali yana ikkita bo'lim bor. Endi ikkita bo'lim tugadi. Mayli, men keyin aytib qo'y, nasiyaga o'ynamaymiz. Naqdga o'ynaydigan bo'lsangiz, siz gap bo'lishi mumkin emas. Aka, puldan muammo yo'q. Agar xohlasangiz, ertalabgacha o'ynaymiz. Shu bo'layotgan o'yinni oxirgi daqiqalarda ko'k rangdagilar yutib ketadi. 4 ta ochko ortig'i bilan. Bo'ladimi? O'ynaymizmi? Yo, ukam. Basketbolni umuman tushunmas ekansiz. Aka, tushunmasam o'ynaymiz. Rozimisiz? Mayli. Men roziman. Qanchadan? 50 mingdan. Ey, aka nima deyapsiz? Menga ishongin. Siz joyidami? Sen shoshmagin. Bu o'rtani puli-yu, aka. Nimaga shuncha pulni havoga uchirishingiz kerak? Sen sabr qilib tur. Men ham jin emasman, ukam. Ko'rib turibman, o'zi 5000 ga tushdingiz-ku. Sen sabr qilib tur. Bo'ldi. Men sizlarga aytdim, bo'ldi. Qizishmayli unaqa. Nima qilasizlar? Pulingiz yo'q bo'lsa, o'ynamaymiz. Aka, puldan muammo yo'q. Pul mashinada turibdi. Xohlasangiz olib tushaman. Mayli, bo'pti. Olib chiqing bo'lmasa. Sen shoshmagin, hozir ko'rasan. Nodir aka. Ey, Menga ishongin, hozir ko'rasan. To'xtatsangiz-chi. Aka, siz to'xtata qoling. Akamni ko'ryapsiz-ku, azartga kirib ketyaptilar. Hozir shuncha pul havoga uchadi. Bu o'rtani puli, aka. Ukam. Men zo'rlamayapman-ku uni. Xohlasa o'ynaydi. O'zi xohlasa men nima qilay endi? Uni men sizlarga taklif qilganim yo'q-ku. Men aytdim, o'yinni bo'ldi, tamom qilaylik. Mana pulinglarni yutib oldim, bo'ldi. Yetadi endi. Menga sizlarni bir tiyin ortiqcha pulinglar kerak emas. Hop. Mana 50 ming. Erkakning gapi bitta bo'ladi. Ketdimi aka? Farqi yo'q. Keyin ham silamasangiz bo'ldi. Erkakda lavz aka. Lavzdan qaytish yo'q. Mayli. Ta ketdi bo'lmasa. Marhamat, mehmon. Mana, yetib Yoqaman. keldik. Qoyil. Qani kiring. Rahmat. Mehmon 5 barmoqdan oling. Yoqimli ishtaha. Qozog'istonni 5 barmog'ini rosa maqtashadi. Haqiqatdan zo'r ekan. Gap yo'q. Osh bo'lsin, osh bo'lsin. Rahmat. Nima ish bilan kelgandingiz, mehmon? Ha. Bu yerda bitta akaxon bilan ishimiz bor. Mana o'zlari ham qilyaptilar Telegramdan. Tushunarli. Assalomu alaykum.
Alaykum assalom. Yaxshimisiz akaxon, tuzumsiz? Ha, yaxshi, rahmat. Mana Shimkentga kelib oldik. Ha, keldingizmi? Hammasi joyidami? Hozir bitta aka bilan maza qilib 5 barmoq yeb o'tiribmiz. Keling siz ham mehmonga. Ha, xudo xolasa. Sizlarga yoqimli ishtaha. Biz ikkalamiz yana boshqa bir 5 barmoq yeymiz. Xo'p, siz bilan qachon ko'rishamiz akaxon? Men ozgina ishlarim bor. Aha. Shu ishlarimni tugatib olganimdan keyin bemalol ko'rishamiz. Siz ungacha bemalol dam oling, yeb iching maza qilib. Mehmon sovib qolyapti ovqat. Restoranni hisobini men o'zim to'layveraman. Yo'q, puldan muammo yo'q. Yaxshi, siz hozircha maza qilib dam oling. Men ishlarimni tugatib olay, keyin sizni villamga chaqiraman. Xo'p, bo'ldi akaxon, xo'p. Ha, keyin Shimkentda yurishga qiynalmayapsizmi? Bu yerda bitta yaxshi olim aka degan inson bor ekan. O'shalar bilan yuribman. Shunaqami? Ha, yaxshi. Xudo xohlasa siz bilan ham tanishtirib qo'yaman. Xudo xohlasa, albatta tanishamiz. Xo'p akaxon. Nima desangiz shu bo'ladi. Mayli, yana xabarlashamiz. Xo'p, rahmat. Xo'p. Bu akaxon juda ham katta odam. Qozog'istondagi ancha bizneslarning egasi. Yaqinda siz bilan ham tanishtirib qo'yaman. Nasib zo'r bo'lib ketasiz aka. Xo'p. Zo'r bo'lardi. Ha. Aka, endi siz ham bir kattaroq biznes qilasiz-da. Bo'ldi. Gap yo'q. Siz bilan hali aka-uka bo'lib ketamiz. Bo'ldi. Xursandman. Oling. Qalay, Sardor aka, 5 barmoq yoqdimi? Mazza. Ha. Osh bo'lsin. Ana. Ko'rdingizmi aka? Hali ko'rasan, yutadi. Bilasiz siz. Uzoqdan turib uchtalikni tiqadi, keyin yetib oladi. Qarang, ketdi mana. Qara, ketdi. Tezlash. Urdi. Uradi. Men senga nima dedim? Ko'rdingmi? Aka, siz balosiz. Ko'rasan hozir. Nima deyapti o'yin aka? 50 ming deyapti aka. Ko'rasan. Aylanib ketayim, malades. Voy. Ana, akam 10 sekund qoldi. Nima bo'lyapti o'yin? Voy. Tugadi aka, tugadi. Akajonim. Siz balosiz aka. Aka, bu o'yin. Xafa bo'lmaysiz endi? Hech qisi yo'q. Ha. Xafa bo'lgan o'zi biladi. Endi aka, bizga ham naqtasan. Ilojisi bo'lsa, pulni joyiga qo'yib qo'yasiz. Odil. Labbay shef. 45 ming berib yubor. Pulni olib kelgan. Mashinadan olgan. Maylim bolalar. Sizlar ham maza qilinglar. Xafa bo'lmasangiz bo'ldi aka. Ha, bo'ldi. Hech qisi yo'q. Bo'p turadi. Ha, Sog' bo'lasiz. Aka, salomatlik. bo'pti. Kim? Gapimga ishonmaganding, ko'rdingmi? Lekin sal qoldi, aka. Iya, labbay, eshitaman. Va alaykum assalom. Kim bu? Ha, yaxshimisiz? Yaxshimisiz kelin? Sonlaringiz yaxshimi? Uydagilar yaxshimi? Iya, sekinroq. Nimalar deyapsiz? Tinchlikmi? Ey, kelin. Nimalar deyapsiz? Sal o'zingizni bosib oling. Bilib bilmasdan har xil gaplarni gapiravermang. Ey, menga qarang. Nega tuhmat qilyapsiz? Tuhmat qilmang. O'zi gapirayotgan gapingizni o'ylab gapiryapsizmi? Ey, kelin. Nimalar deyapsiz? Menga qarang. O'ylamasdan gapiryapsiz o'zi. Ey, tuhmat qilmang. Menga qarang, tuhmat qilish qanaqa gunohligini bilasizmi? Menga qarang.
Men ishdaman, keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Tinchlikmi Halimboy? Uzr Dilfuza opa. Kim bilan urushyapsiz? Nima muammo Halimjon? Bittasi qo'ng'iroq qilib, xotinimga tuhmat qilyapti. Bo'lishi mumkin emas. Xotinim unaqa emas u. Odam ham shunaqa surbet bo'ladi. Jimmy Halimjon, asabiylashmang. Xonamga yuring. Yuring xonamda, gaplashib olamiz. Yo'q, mana o'zingiz o'ylab ko'ring. O'zingizni bosing. Tabruzdan qo'ng'iroq qilib, unaqa gap eshitsangiz. Adajon, Ha, bolam? ishdan qaytishingizda o'yinchoq olib keling. Xo'p, olib kelib beraman qizim. Rahmat. Dadasi, qizingizni doktorga olib borishingiz kerak edi. Esingizdan chiqib qoldimi? Esimda. Esingizda, lekin qachon olib boramiz? Vaqt o'tib ketyapti-ku. Kasali jiddiylashib ketsa bilasizmi nima bo'lishini? Xo'p, olib boramiz. Vahima qilma. Axir siqilib ketyapman o'ylab. Sizni bu cho'zishingizda aniq bir narsa bo'ladi. Men senga nima deyapman? Vahima qilma. Olib boramiz deb aytdim. Nimaga vahima qilmayman? Ertalabdan kechgacha ko'chadasiz. Qachon olib boramiz bolani doktorga? Oilaga mundoq vaqt ajrating. Ko'chadagi ishlaringiz tugamaydi. Xo'p, menga ber. Bor qizim, sen holingda o'tirib tur, dadangni kuzatib oling. Iltimos doktorni tezroq hal qiling. Kech bo'lib qolmasin. Kasali jiddiy bilasiz-ku. Hech bo'lmasa biror bir doktorni toping. Xo'p, topaman doktor. Hal qilasizmi? Hal qilaman. Nima deyana? Bo'ldimi? Yo'q, o'zim shunchaki eslatib qo'yapman. Xo'p. Iltimos doktor toping, yaxshiroq. Shu ishingiz ham hech tugamadi-da. Ishdan ortmaysiz. Bo'ldi dedim-ku. Xo'sh, Halimjon. Nima bo'lyapti? Meni ayolimga tuhmat qilishyapti. Meni ayolim unaqa ayol emas. Bunaqa ish qilishi mumkin emas. Men hammasini tagiga yetaman. Buni hammasini tagiga yetaman. Halimjon, o'zingizni bosib oling. Asabiylashmang. Jahl chiqqanda aql ketadi deyshadi. O'zingiz og'ir, bosiq, tarbiyali insonsiz. Bu narsani aql bilan hal qilish kerak. Jahl bilan emas. Keyin yana bitta narsa, esingizdan chiqarmang. Shamol bo'lmasa, daraxt uchi qimirlamaydi. Bekordan bekorga ayolingizga tuhmat qilishmayotgandir. Ularning ham qo'lida nimadir bordir. Shuning uchun ikkita tarafni eshitib, keyin xulosa qiling. Ayolingiz bilan yaxshilab o'tirib gaplashing. Kerak bo'lsa, biz o'rtaga tushamiz. Gaplashamiz. Kerak bo'lsa yuzlashtiramiz. Bu narsani aql bilan hal qilish kerak. Tushunarli. Aytishadi-ku, ikki tarafni eshitmasdan turib xulosa qilib bo'lmaydi. To'g'ri Dilfuza opa. Biz tarafdan qanaqa yordam kerak bo'lsa, biz tayyormiz. Qo'limizdan kelganicha yordam beramiz. Rahmat Dilfuza opa. Sog' bo'ling. Ani qo'shoqqa kirib ketdimi? Ha, ko'rdim hozir. Hozir ko'rasiz. Qo'lga tushadi. Qo'lga tushiramiz, sharmanda qilamiz. Rosta. Qornim ochdi. Ana, tirjayib chiqib kelishini qarang. O'zingiz bosing. Uyatsizlarni qarang. Mana bu yerda zo'r gummaxona bor. Yana gummami? Mana, qo'lga tushdinglar. Ana, ushladingmi? Qo'lga tushdinglarmi? Tushunmadim. Ha, aka, sizdan kutmagandim. Tushunmadim. Ha, sizja soliha ayolmidingiz? Eringiz bor edi, oilangiz bor edi, bolalaringiz bor edi. Mana qo'lga Nima tushdingiz. qilyapsiz? Oling. Qo'lingiz oling, olsin. Hamma ko'rsin seni haqiqiy yuzingni. Jindiromisiz? Hammaga sharmanda qilamiz. Dunyo ko'rsin seni yuzingni. Singli. Gapirmaysiz endi aka. Gapirish navbati mana bizniki. Siz jim turasiz. Menga qaranglar.
O'zlaring kelishib olinglar. O, to'xta. Tushunmadim, nima demoqchisiz? Sharmanda bo'lib yurmanmidi? Nima demoqchisan, a? Shuni yulaman seni. Uf. Oy. Hop. Shef, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi? Nima gap? Bitta yomon xabar bor. Qanaqa yomon xabarlar? Jonga tegdi-yu. Faqat yomon xabar. Nima ekan u yog'i? Xullas, kecha bizani kiydirishibdi, shef. Tushunmadim. Qanaqa kiydirishar ekan bizni? Kecha ko'rgan basketbol o'yinimiz montaj ekan. Hammasi oldindan uyushtirilgan ekan, shef. Tushunmadim. Kim ekan o'sha jo'ja xorozlar bizani kiydiradigan? O'sha kafeni ish boshqaruvchisimi, xo'jayini nima, kim bo'lsa ham mani oldimga olib kel. Men o'zim gaplashaman. Xo'p bo'ladi. Dadasi gaplashib olaylik. Unda klipni ko'rib ketaylik. Puli tugagan buni. Hech bo'lmasa telefoningizda Wi-Fi qilib ko'raylik. Bering telefoningizni, o'zim ulab olaman. Parol necha edi? Hammasi bir. O, telefoningiz jiringlayapti. Sinfdoshingiz Ilhom telefon qilyapti. Gaplashasizmi? Qizilni bosib ol. Voy, yashilni bosib yuborimman. Gaplashing. Alo, Rustam aka? O, men senga qizilni bos dedim-ku. Nega yashilni bosyapsan? Nega ko'tarding telefonni? Tushunmadim. Ilhom deb yozib qiz bola gapiryaptimi? Yana o'sha ayolmi? O'chiray. Ovozingni ko'tarma menga. O'sha ayolni ovozdan tanib turibman manjalaqini. Hali yamlakishib yuribdimi sizga? Nima qilsam qutulaman undan, a? Ovozingni pasaytirib gapirgin. Chakagingni buzib qo'yaman hozir. Hech qanaqa ayol emas bu. Adashib tushgandir. Nimaga unda Ilhom sinfdosh deb saqlanib qilgansiz, adashib tushgan bo'lsa? Nomer o'zgargandir. Qayerdan bilaman men? Oldi tutgan nomeridir Ilhomni. Unda nimaga telefon qilib Rustam aka deyapti? Qayerdan bilaman men o'sha chakagingni? Bo'ldi, unaqada hozir telefon qiling, qaytarib. Hozir qaytarib qiling. Menga shart qo'yma, o'chiray. Nima qilishni o'zim bilaman, tushundingmi? Jim ket, bo'lmasa tushirib yuboraman hozir. O'sha ayol hali shoshmay tursin, o'zim shunaqa kunini ko'rsataman. Uyini yoqib ketaman. Siz uyalmaysizmi o'zingiz o'rtog'ingiz ayoli bilan gaplashishga? O'chiray. Odam qurib qo'yganmi sizga? Vijdoningiz bormi? Necha marta aytaman senga? Tuhmat qilavermagin menga. Hech qanaqa men uy ayol bilan gaplashayotganim yo'q. Unaqada qasam iching. Yaxshi, agar qasam ichsam, qutulamanmi sendan? Bo'ldi? Mana hozir yo'lda ketyapmiz. Agar gaplarim yolg'on bo'lsa, mana shu mashinada avariya bo'lib ketay. Bo'ldimi? Bo'ldi. Shu gapingiz esingizda tursin. Ko'r klipingni ko'rsang. Ko'rmayman hech narsa. Zahar qildingiz. Lekin yaxshi bo'lmabdi o'rtoq. Ha, Endi nima qilmoqchisan? boshim qotib qoldi. Nima qilishga ham hayronman.
Samira ham men bilan Ha, gaplashmayapti. endi uni ham tushunsa bo'ladi. Uni o'rnida bo'lganingda sen ham qilarding shu ishni. Unga ham oson emas hozir o'rtoq. Maslahatim uyiga borib, uydagilar bilan gaplash. Chunki seni haqiqiy xohishingni birov sendek qilib yetkazib bera olmaydi. Niyating jiddiyligini, uni baxtli qilish xohishing borligini aytishing kerak. Shunaqa deb o'ylaysanmi? Chunki unchalik oson bo'lmagan vaziyatda. O'zi dadang ham yomon qilib Nimasini aytasan? Hammasini oyog'ini osmondan qilib tashadilar. O'rtoq, men o'rnimda bo'lganingda sen nima qilarding? Qo'y, sen o'rningda bo'lmay. Xafa bo'lmagin u. Vaziyating havas qiladigan darajada emas o'rtoq. Umuman xohlamasdim sen o'rningda bo'lishni. Bilaman, boshing qotib ketgan. Yur, u bu narsa ichaylik. Kalla bir joyga kelsin. Keyin bafurja gaplashamiz. Bo'pti, yur. Menga qarang, singlim. Siz qaynota, qaynonangizni xizmatini qilishga majbur emassiz. Tushunyapsizmi? Ayniqsa qaynangiz, qaynog'ingiz, qaynopalaringizga umuman siz majbur emassiz ko'yniga qarashiga ham hattoki. Eringizni ko'yniga qarang bo'ldi. O'zingizni yaxshi ko'ring, o'zingizni seving, o'zingizga qarang. Hech kim sizni hayotingizga aralashishga ham umuman haqqi yo'q singlim. Iyo, hozir men sizga qilib boraman. Bu nimasi? Bu qanaqa tarbiya? Eshing taqilib kelmaysizmi? Tarbiya? Siz tarbiya haqida gapiryapsizmi? Iyo. Yana qaysi bechorani o'zingizni jinni sang'i gaplaringiz bilan oilasini buzyapsiz? Voy. Ha? Shumi sizni tarbiyangiz? Bu nima deganingiz? Og'zga qarab gapiring. Og'zimga qarab gapirmasam-chi? Nima bo'ladi? Men sizni odam deb qizimni olib kelgandim oldingizga. Xo'sh, qizga nima qilibman? O'zi qizimni qalbi allaqachon o'lib bo'lgandi. Siz borini ham yo'q qildingiz. Men nima qilibman qizingizga? Qizingizni o'zi tushkunlikka tushib, o'zini o'ldirmoqchi bo'lib yurgandi. Men uni hayotga qaytardim. Rahmatingiz shumi? Ha? Rahmat. Minnatdormiz. Xursandmiz. Ey, qizimda ozgina bo'lsa ham andisha qoluvdi. Shuni ham yo'q qilibsiz. Hozir qizimni betga chopar qilib, yuzsiz qilib qo'yibsiz. Bilasizmi nima deydi basharamga qarab? Men sizni yomon ko'raman deydi. Bu hammasi sizni tarbiyangiz. Tushundingizmi? Otasiga shu gapni gapiradimi? Otasiga. Menga qarang. Men qizingizga unaqa deb o'rgatmaganman. Bilib-bilmay gapirmang. Men bilib gapiryapman. Siz o'zingizcha chet eldan olib kelgan kitoblaringizni etini-betini to'g'rilab, bizni xalqimizni aldamang, oilasini buzmang. Nima? Ha, ularni boshiga solayotgan narsangiz o'zingizni ham boshingizga kelib qolishidan Xudodan qo'rqing. Nima? Bilmaydi deb o'ylaysizmi? Qanchadan qancha odamlarga aql o'rgatyapsizlar? Qanchadan qancha oila buzilib ketyapti? Shundan xabaringiz bormi? Bilasiz, xabaringiz bor. Lekin pul uchun hamma narsaga tayyorsiz. To'g'rimi? O'ylab gapiring gapingizni. Ey, baraka topkur. Men o'ylab gapiryapman. Bizning mentalitetimiz boshqa. Tushundingizmi? Bizni xalqimizda ibo, andisha, hayo degan narsalar bor. Sizlarchi mana shunday narsalarni yo'q qilyapsizlar. Odamni betga choparlikka tayyorlayapsizlar. Oilalarni buzyapsizlar. Shumi sizlarni qilayotgan yaxshi ishinglar? Baqirmang menga. Xullas, men sizga oxirgi gapim. Meni kunim sizni boshingizga tushsin. O'shanda ko'zingiz ochilganda meni eslab qo'yasiz. Tushuntira oldimmi? Sizga ham boqqan balo bordir.
Ya, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tinchmisiz? Qalay? Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Ha, Qanaqasiz? rahmat. Ha, o'zi siz oldingizga kelyatuvdim. Aha. Javobli keldi. Bizga Hindistondan ajratilgan DNKlar keldi. Ular jarrohlik amaliyotini qilishga rozi. Zo'r-ku. Ha, sizga hozir kerakli bo'lgan hujjatlarni beraman. Aha. Tibbiyot vizasini tayyorlashimiz kerak. Shuni tezroq hal qilishimiz kerak. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. Hozirroq qilamizmi? Hoziroq, qancha tez bo'lsa shuncha yaxshi. Yuring. Zo'r bo'pti. Yaxshi. Hozir dadasi. Tez bo'l. Xo'p. Assalomu alaykum opa, yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Ha, qalaysiz, yaxshimisiz? Ha, nima bo'ldi? Ana uni ukasini nomerini topdim. Gaplashasizmi, tashlab qo'yaymi? Ha, zo'r bo'pti. Bo'ldi, tashlab qo'ying, hozir o'zim telefon qilaman. Bilasanmi endi tezroq? Hozir. Shef, ish boshqaruvchini olib keldim. Olib kel. Qani, bu yoqqa keling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh. Menga tushuntirib berchi. Kecha nima ishlar bo'ldi o'zi? Menga siz tushuntirib bera olasizmi? Sadir aka. Men restoranimizdagi ishlarni aniqlashtirdim. Xo'p. Ular bizni ofitsiantimizni sotib olishibdi. To'g'rirog'i, pulga muhtojligini bilib, undan foydalanishibdi. O'zi u ofitsiantimiz rostdan ham pulga muhtoj edi. Vaziyatni bu darajada bo'lib ketishini u ham bilmagan. Faqatgina fleshkani berganda shuni qo'yib tursang bo'ldi degan. Boshqa narsa bo'lmaydi deyishgan. Endi hozir u ofitsiantimizni ishdan bo'shatdik. O, menga qara. Bitta ofitsiant ishdan bo'shatib ish bitarmidi? Hozir mana shu tosh bilan bashiring urib yorib qo'yaymi? Biz necha yildan beri mijozimizni senlarni restoraningda bilasanmi? Kerak bo'lsa mana shu zararni senlar to'laysanlar. Uyingni sotib bo'lsa ham. Tushundingmi? Yo'q. O'zingni bos. Bo'pti. Tushunarli. Senga ruxsat bo'lmasa, Adolxon kuzatib qo'y. Rahmat. Menga qara. O'sha ikkita mashinani yeri tegidan bo'lsa ham olib kelasan mana oldimga. O'zini topa olmasang ham o'sha yaqini bormi, qarindoshimi, yo'q, kimi bo'lishidan qat'iy nazar o'shanga taalluqli odam bo'lsa, topib kel. Tushundingmi? Xo'p. Men hali ularga ko'rsatib qo'yaman. Men bilan qanaqa bo'lar ekan o'ynash. Alo. Assalomu alaykum. Bu Shahbozmi? Siz Zulyani ukasimisiz? Sizda gapim bor edi. Siz meni tanimaysiz.
Menga qarang, opingiz nima ishlar qilib yurganidan xabaringiz bormi? Opingiz iltimos ozgina tiyib olinglar. Ja haddidan oshib ketyapti. Ha, men bilib gapiryapman, bilmasdan gapirmayman. Meni erim bilan o'ynashib yuribdi. Siz erkak bo'lsangiz, opingizni tarbiyalab qo'ying. Ha. Sizlarni ota-onanglar qanaqa tarbiya berishgan? Shuni ota-onangiz bergan tarbiyasi sizlarga. Shunaqa uyatsiz qiz o'stirganmisizlar? Og'zimga qarab gapiryapman. Gaplarimga isbotim ham bor. Kerak bo'lsa isbotlab ham beraman. Siz gaplarim oldin yaxshilab tekshirib oling. Bilmasdan gapirmayman. Hey! Kim bilan urishyapsan? Voy, bittasi adashib tushib qopti-da. Mana begona nomer, mana ko'ring ishonmasangiz. Mana ko'ring. Rostdan dadasi, mana tekshirib ko'ring. Men sevmasman. Axlat titadigan. O, chiq mashinaga. Xo'p, mana. Kiring. Iye, Nosir aka. Siz nima qilib yuribsiz bu yerda? Hozir Ahrani chaqiraman. Chiqib keting. Maraz. Sen meni qamatib borib, o'tar joyingga. Bo'l, Nosir aka. Sen meni qamatib borib, hech narsa qila olmaydi. Tuhmat qilsam, shu yerda qolib ketarman deb o'ylaganmiding? Yo'q, unaqa demang. Men sizga hammasini tushuntirib beraman. Nimani tushuntirasan? Senga meni joyim kerak bo'lgan. Voy. Naqami? Voy. Ha? Nosir aka. Bo'g'ib o'ldiraman. Nosir aka. Bo'g'ib o'ldiraman. Ablah. Nosir aka. Seni hammadan yaxshi ko'rib sevaman. Bilmay ba'zida qalbing ozor beraman. Xasta bo'lib qolsang gar, aniq ado bo'laman. Kasal bo'lma iltimos, sensiz nima qilaman? Bizga baxtlar yarashadi, armon emas. O'zga yorlar kulgulari darmon emas. Boshqa birov sendek bo'lolmas. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lik bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman, azizim. Xasta bo'lma jonim, ado bo'laman. Mendan oldin o'lma, ishon, o'lik bo'laman. Senga men zor bo'laman, sensiz men xor bo'laman.